kechasiyam ko'rdinglar, gaz yo'q, svet yo'q va hokazo va hokazo. Bu ikkinchi qism. Kechayam qo'yganman, gaz yo'q, svet yo'q deganman. Gaz muammosi, svet muammosi, ko'mir muammosi, pul muammosi. Ko'rib turganlardek, bugunning o'zida menga kamida 20 ta, aniq o'zim sanaganim yo'q, lekin 20 ta murojaat kelib tushdi. Bittasini sizlarga, bittasini o'qib beraman. Shuni o'zi yetarli deb o'ylayman. Yosh kattaroq opa, Gavhroy deb yozilgan. Do'stlar, agar kimda-kim O'zbekistonga musofirlar pul jo'natmoqchi bo'lsanglar, yo paynet qilmoqchi bo'lsanglar, bankga 5 qavatli uyda 2-chi qavatida yashayman. 31 yildan beri biz qishloqda gazni ko'rmaymiz. 31 yildan beri. Bu qanchalik haq yoki nohaq buni bilmayman. 6 oy svet ham bizda ham o'chyapti. 6 oy, bilmadim nimaga bunaqa yozilgan. 6 oy svet ham bizda ham o'chyapti. Ko'mir tushirib olay desam, qo'ygani joy yo'q. Endi etajli joylarda ko'mir tushirib bo'lmaydi, buni yaxshi bilasizlar. Shahar ham qishloqdan farqi yo'q qish kelganda. Men ham uyimda issiq kiyinib o'tiraman. Bo'lmasa shamollab kasal bo'laman sovuqda. Gazga oldindan 850 kubga to'lab qo'yganman. Svetga ham oldindan to'layman. Bundan sal oldinroq Surxondaryoda taksi mashinada ustiga kolonka o'rnatib qo'yib, majburiy ijro byurosi odamlari gazga, svetga oldindan pulni to'laylar degan videoni ko'rdik. Ya'niki sirenada kolonkani qo'yib, mahallada aylanib yurishdi. To'lab qo'yinglar, to'lov oldindan deb. Bu ozodlikda chiqqan, bu qanchalik rost, men buni bilmayman. Qaysi oyniki yoki oldingimi, o'tgandikimi, hozirgimi, buni bilmaymiz. Ana keyin o'zingizlar bilasizlar, O'zbekistonda yashovchi fuqarolar biladi bu narsani. Mani telefonimga ham daje keladi, lekin mani inini kodimga o'zimga hech qanaqa soliq to'lash yoki boshqa qilish degan narsa yozilmagan. Uyda kattalar bor, o'shalarga yozilgan. Lekin mani ham telefonimga SMS keladi, keyin kelasi oyning mana shu falonchi oyning yanvar oyining yoki dekabr oyining 10-chi sanasigacha to'lovlarni amalga oshiring, kelasi oy uchun oshiring degan SMS kelib turadi. Lekin gaz yo'q bo'lsa, svet yo'q bo'lsa, nolamayman. Mani bitta uyimda umuman gazni hidi ham yo'q. Svet 1 soat yonadi, 3 soat o'chadi. Kun bo'yi shunaqa, kechqurun keyin ertalabgacha bo'lmaydi. Lekin bitta uyimda bor, normalniroq. Gaz pasaygan, o'chib qoladi har zamonda, lekin baribir hidi kelib turibdi, shunisiga shukr. Svet boshqa joylarga qaraganda nisbatan sal yaxshiroq. Endi bilmadim, qayer shunchalik yaxshi yoki yomon buni bilmayman. Menga murojaat bo'lganlar orasida telefonlar ham bo'ldi albatta, faqat SMS emas. Telefon qilib, biz falonchi qishloqdamiz, mana Sirdaryoda ham, Andijonda ham, Buxorodan, Xorazmdan ko'proq bo'ldi, ayniqsa Xazarasidan. Ana telefon bo'ldi. Men nimaga hokimiyatga, elektrositetga telefon qilmaysizlar desam, elektrositetdagilar aytarmish, viloyatga, shaharga svet yetmay turibdi dirmishlar. Viloyat tumandagilar telefon qilsa, shaharga yetmay turibdi derkanlar. Misol, Xorazmniki Urganch bo'ladigan bo'lsa, Navoiyniki Navoiy, Toshkent viloyatlari bor, Toshkent shahri bor. Mana shaharlarga yetmay turgan ekan. Muammo shu edi. Nima, hozir odamlar aytib turibdi, menga shu telefon qilgan odam aytadi, shunaqa deydi menga, shaharga yetmay turibdi deb aytadi. Lekin nima, qishloqdagi odam emasmi deydi. Buni yana bitta misoli, qayerda zavod, fabrika ishlab turgan bo'lsa, o'sha joyda svet ham, gaz ham o'chmaydi. O'shalarga yetkazib berish kerak deyishadi. Ha, zavodga yetkazib berish kerak. Men aniq o'zim ko'zim bilan ko'rgan bilgan narsani aytaman. Elektrosvet mana shu yerda, o'zim qishloqimda elektrosvet mana shu yerda. Yonidagi yangi shahar, endi yangi poselkalik uylar qurilgan, o'sha joyda svet yo'q. Narroqda 6 km narida zapravka bor. 6 km emas, 3 km. 3 km narida metan zapravka bor. O'sha joyda gaz ham kelib turibdi, svet ham o'chmaydi. Metan zapravka, xususiy metan zapravka. Bilmayman, nimaga u yer unaqa? Elektrosvetdan to'g'ri tortib ketganmi yoki gaz unga alohida qayerlardandir kondan kelganmi? Yonidagi aholida yo'q, lekin zapravkada bor. Unga men aniq bilaman bu narsani. Hech qanaqa mashina olib kelib zapravka qilib ketmaydi. Turbadan to'g'ri unga o'tadi. Lekin aholida yo'q. Bu qanday yo'l bilan qanaqa qilingan buni bilmayman. Aholida yo'q deganim ham shuni, yonidagi sal aholida bor, bu yo'qlarda yo'q.